U partiya, bu partiya, u partiya, bu partiya. Bizga hamma birdek. Qaysi partiya yoqsa ham bir xil narx. Bir xil Ikkita olar ekan deb turib 200 mingdan 100 mingdan 200 ming qo'shtirib olmaymiz. Kelishaversa ishlarni bitkazamiz. Qo'yimiz rosa ham ko'p. Agar. Olishsin, boqishsin, maza qilib baraka topsin. Ham Biz shuni hammani birdek ko'ramiz. Shuning uchun bir raqamini qo'yganmiz. Ne gap yo'q. To'g'risi gapda. Endi- Olishsin, baraka topsin. Bunday gapda aka. Bugun sizlarga akalar 100 bosh hisorilarni ko'chat varianti yoshlaridan yem bersa o'zgaradigan variantlardan video syomka qilamiz akalar. Ekran qarshisida yaxshilab o'tirib olinglar. 3 million so'mdan ham hisori qo'chqorlarni yoshlaridan, ko'chatlaridan qo'yib beramiz akalar. Assalomu alaykum O'zbegim chorvasi YouTube kanali obunachilari. Bizni kuzatuvchi aka-ukalarimiz, YouTube ishqibozlari. Akalar sizlarga mana shunday hisorilarda akalar ko'chatlari, qo'chqorlardan deysizmi, hisori sovliqlardan deysizmi, barcha variantlardan chiqarib beramiz. Xudo xolasa bugungi sanamiz 8-iyun 2026-yil hafta kuniga dushanba akalar. Haftani boshida akalar barchangizni chorvangizga Xudo barakasini bersin deya biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idan Mansurjon akamizni qo'riqlab kelib akalar yana yangi partiyalarda video syomka qilyapmiz. Xudo xolasa sizlarga to'liq ma'lumotini Mansurjon akamiz o'zlaridan beramiz. Akamiz yaxshimi? Ishlab bo'lyaptimi? Ahvoli Sog'lig'ingiz qalay? yaxshimi? Hammaga Rahmat, barchaga Xudoga omad tilagan holda bugun yana bitta 100 talik partiyalar qo'zimiz keladi. Shu videosini qilyapmiz, video qilib beramiz. Birinchi partiyamizga soni 31 dona. 31 dona. Ha, 6 oylik atrofida. Bo'y bastlari 70 plus minus. O'tgan safarga aytganingiz davom, ha? Uyda Ha, turganlar. Endi ha. keyingisiga chiqaramiz deganlaringiz, ha? Ha, keyingisiga chiqaramiz deganlarimiz. Lekin o'tgan safargi changib ketdi aka. Ha. Mana hurmatli obunachilar, bu qo'chqorlarimiz aytganingizdek 6 oylik, ha? 6 oylik bular. Soni nechta? 31 dona. 31 dona. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Ichida pishma sovlig'i yo'q. Bitta pishmasi bor. Bir dona pishmasi Ha. bor, ha? Lekin qo'chqorlarimiz haqiqatan элитный variantlarni kichkinalar ekanda, xudo xolasa aka bular, ha? Ha. Mana akalar, o'zlaring ko'rib turibsizlar akalar. Oftobda tovlanyapti. Yunglari ham akalar mana yaltirab turishini. Чисто hisori, kashtangni tozalaridan. Go'sht bular zotqa faloncha pistoncha emas. Aha. To'g'risi gap. Endi Endi yoshi- bir qator yurishini ham e'tibor beringda. Endi aka yosh narsani ko'chatga yoki go'shtga deb bo'lmaydi, lekin chiroyli qilib sababini qilib boqishadigan bo'lsa o'zi yoshga to'lgandan keyin Xudo xolasa ikkiga bo'linadi aka, bu Ha, naslga, go'shtga bo'lib. toza Xudo kashtang xolasa. variantida. Endi aka buni bo'ylarini nechaga beramiz aka? 70 plus minusga olishsin. 70 60 santimetr, 65 santimetrli qo'y yo'q buni ichida. Aha. Terib qo'yilgan qo'ylar, xil qo'y. Terib Soni qo'yilgan. 31 ta, 30 tasi qo'chqor, bittasi pichma. Aha. Ha, yeb ichari sog'lig'i uylarga borgandan keyin garantiya Garantiyasi bor, ha? bor. Xudo xolasa. Endi Olib aka, baraka topishsin. narxini qancha deymiz aka? 4 million 100 ming so'mdan ketaveradi. Oldi qochdi gap keragi yo'q. Оптом ga. Оптом ga. Donalabgachi. Ha, kelishamiz donalabga. Holatga qarab kelishaveradi. Holatga qarab. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, 4 million 100 ming so'mdan chiroyli qilib akalar qo'chqorlarni xudo xolasa tavsiya qilaveramiz akalar. Bu qo'chqorlarimizni ahamiyat berasizlar akalar. Dumbaboshlari ham kelishgan, oyoq qo'li polvon, gaz uzun variantlaridan akalar xudo xolasa. Lekin bu qo'chqorlarimizni olib akalar chiroyli qilib arpa kepagini ozginadan berib tursangiz badani ushlab agar o'stirib oladigan bo'lsangiz aka, buni kuziga yoki qishiga borib turib akalar bemalol buni ehson marosimiga haydasa bo'laveradigan variant. Sababi to'g'liq o'tgan qo'chqorlarni akalar ko'pchilik hozir izlayapti. Nimagaki qurbonlikdan keyin qo'ram bo'shab qoladigan hoji bolamiz juda ham Ha, ko'p aka. ko'p, ko'p. O'shalarga tavsiya qilaveramiz. Shularga xudo xohlasa. yemga tavsiya qilamiz. Yemni qo'yib bular. Xudo xolasa yemga Ha. tashlaydigan qo'y. Dalada haydaydigan emas, yemga tashlaydigan qo'y. Ne gap yo'q. Boru, olishsin, boqishsin, maza qilib baraka topishsin. Aka buni endi dastlabki xizmatlar qanaqa bo'ladi? O'zbekiston bo'ylab hammasini olishsa, Оптом ga. bitta ikkitaga vodiy bo'ylab Toshkentgacha. Toshkentgacha Samarqandgacha ham harakat qilamiz. Yo'lga qo'yamiz Samarqandgacha ham. Ne gap yo'q. Hurmatli obunachilar tavsiya qilamiz. Mana qo'chqorlarimizni Доставка si ahamiyat beringlar. Yetkazib Eng- berish bor. Aha. Eng ozg'in deganimiz ham akalar mana shu bo'ladigan bo'lsa Ha. aka, mana gazini uzunligiga bitta ahamiyat berasizlar. Bu nima desa bo'ladi? Yerga yaqin qo'ymas, oyoq qo'li uzun, gaz uzun variantlardan bersangiz o'zgaraveradigan davrga yetib kelgan qo'chqorlarimiz. Xudo xolasa narx-navosi, sifat sog'lik salomatlik to'g'ri kelsa, pastda bilan aloqa chiqarsa, lokatsiya tashlab berishadi. Alohida video syomka qilib berishadi akalar. Barcha qulayliklar sizlarga yaratib berishadi akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bitta olasizmi, 10 ta olasizmi aloqaga chiqing, eshitib bitiriladigan holat bor. Biz bo'lmasa akalar keyingi partiyalarda olib chiqaveramiz akalar. Hurmatli aka ukalar, mana endi sizlarga arzonroq variantlardan akalar. Qo'chqorimizni birinchi partiyamizda akalar ozgina yoshroqdan, lekin akalar bo'y-bastiga qarab emas, lekin yoshiga qarab ajratib qo'yilgan varianti. Endi aka soni nechta bu yerda? 32 ta. Hammasi qo'chqor, buni ham? Hammasi qo'chqor. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar. Pichma sovlig'i yo'q. Ko'rib chiqilgan birma-bir. Hammasi sog'lom, xudo xolasa. Sog'lom, yeb ichar sog'lig'iga garantiya. Oyog'ida пятно si, oyog'i Yo'q, defekti yo'q. Yo'tali, Yo'q, unaqa narsasi yo'q. Garantiya. Endi aytmoqchi bo'lganim, Kim olayotgan bo'lsa ham, misol onlayn olsa ham, kelib olsa ham. Biz qo'yimizga ishonganligimiz uchun sotyapmiz. Qo'yimizga ishonmasak, tanimagan, bilmagan odamimizga kasal kisal qo'y jo'natmaymiz. U odam borgandan keyin pul sanab beradi. Endi Bekorga bermaymiz misol-da. Yeb ichari sog'lig'iga garantiya beramiz. Gap yo'q aka, tavsiya qilaveramiz. Ha. Xudo xohlasa. Hammasi akalar sizlarga tavsiya qiladigan qo'chqorlarimiz akalar, bo'ylari ham pashti, birinchi partiyamdan baslashib ko'radigan variantlar akalar. 65 dan 70 gacha bo'yi. 65 dan 70 gacha, Aha. lekin 65 yoshlari ham juda yaxshi ekan aka variantlari. Mana 65 lari. Mana shu bittami? Ha, mana shu. Mana kichkina, lekin badani semizak aka buni. Shunaqa. Oyoq qo'li uzun ekan, lekin tavsiya qilaveramiz akalar. Ichida bir dona sarig'idan bor ekan, qolgan 30 Bittasi 31tasi qorakashdan ekan. Qorakashdan. Xudo xohlasa, bularni ham o'zi без расход katta qilsa bo'laveradi akalar. Ariq bo'yida yoki uyingizda, bog'ingizda bo'ladigan bo'lsa akalar, ertalab chiqarib yuboring, kechki payt yetib keladigan bo'lsa ham akalar, o'zi qonini to'yg'izib oladi bular. Ha, jiyanlar hademay o'ynab o'ynab katta qilib qo'yadi, buni qo'chqor qilib qo'yadi. Aytmoqchi Narxiga keladigan bo'lsa, qisqa va lomda 3 million 600 mingdan xohlasa 10 ta olsin, xohlasin bitta olsin, xohlasa hammasini olsin. Bittaga ham, 10 taga ham bir xil narx. Оптом ga ham. Biz hammani birdek ko'ramiz. Shuning uchun bir raqamini qo'yganmiz. Ne gap yo'q. To'g'risi gapda. Olsin, baraka topsin. Bunday gapda aka. Qo'raga kelishadigan bo'lsa, оптом Oyog'idan tortib olsin. Donalab ham. Ha. Yoqqan oyog'idan tortib olsin, 36 dan beraman. Ne gap. Ulgurji olishadigan bo'lsa, o'tib beraman bir joyda. Доставка larchi, доставка. O'zbekiston bo'ylab hammasiga, Hammasiga. Donalabga vodiy bo'ylab Toshkentgacha. Aytmoqchi bo'lganim, masalan, 3 million 600 ming so'mdan bittani shuni tortib olishdi, uylarga yetib boradi. Uylarga yetib boradi. O'sha narsa Ha. доставка qo'shilmaydi. Yo'q, Boshqa доставка narsa qo'shilmaydi, boshqa narsa qo'shilmaydi. Ega. Qisqa va lo'nda. Yosh oyliklari 4 oy bilan 5 oy orasida. Bo'y bastlari 65 dan 70 gacha. Suyagi buzuq ekan Ha. aka, lekin u sariqni ham ahamiyat beradi. Sariqni ishqibozlar juda ham ko'pda aka. Ko'pchilik hozir sariqni arashan deyishyapti, lekin hisorni arash sariqlari akalar, mana o'zinglar ko'ryapsizlar. Yo'g'onligiga bitta ahamiyat beringlar, mana sariqni ham aka. Tavsiya qilaveramiz, xudo xohlasa. Narxni navosi yoqqan bo'lsa akalar, pastdan nomer aloqa chiqasizlar. Video съёмка qilib berishadi akalar, alohida sizlarga lokatsiya tashlab berishadi. Barcha qulayliklar yaratib berishadi, xudo xohlasa. Qo'y olish maqsadingizda akalar telefon qiling, ishingiz bitiriladigan holat bor akalar. Hali qo'ylarimiz davomi ochiq, xudo xohlasa. Yana kelyapti aka bulardan. Ha, qo'y serab Sovliqlardan ham chiqarib bor. olamiz. Shuni sovliqlari ham bor. Ne gap yo'q. Xudo hurmatli Bundan kichikroq sovliqlari ham bor. Qo'yimiz ko'p, turli xilda qo'zilarimiz bor. Telefon qilishaversin, ishlarini bitkazamiz. Imkoniyat doirasida keragicha. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar akalar, bundan keyin sovliqlarni chiqarib beramiz akalar. Hurmatli obunachilar, mana endi sizlarga ko'pchilik so'rayotgan obunachilarimiz, ya'ni sovliqlardan kerak degan obunachilarimizga mana akalar. Hozirgi kunda aka bilayotgan bo'lsangiz, sovliqqa juda ham talab kuchli aka. Ha, endi kuzgacha boqsa bitta qo'ylari ikkita bo'ladi-da, bahorga xudo xohlasa. O'shanga hozir O'zbekistonda bilasiz aka, aytmoqchi bo'lganim, bu qo'ydan foydasini ko'pchilik sezib qoldi aka. O'shanga chiroyli qilib narxini qo'yamiz. Bu joni bor narsada kundan kunga qo'shadi. Qo'yda baraka ko'p degan sababi shu. Baraka ko'p akalar, xudo xohlasa tavsiya qilamiz. Payg'ambarlarimiz boqqan qo'ydi, xudo xohlasa barakasi bor akalar. Xudo Chiroyli xohlasa. sababini qilib aka, buni ozgina kepagarpasini berib, ko'chada aylantirib turing. Kuziga qo'chqor qo'shaveradimi Ha, ular? qo'chqor qo'shaveradi. Soni nechta endi buni? 20 dona. 20 dona akalar. Tavsiya qilib boramiz. Yosh oyligi qanaqa ekan buni yosh oyligi? Yosh oyligi 3,5 oy bilan 4 oy orasida. 3,5 4 oylik atrofida. Bo'ylari Bo'y chiqadi basti aka. 65 плюс минус. 65 atrofida chiqadigan sog'liqlarimiz akalar. Xudo xohlasa hammasi sog'lom. Sog'lom. Ichida yo'tali, burni oqqani, defekti yo'q akalar. Xudo Yo'q. xohlasa tavsiya qilaveramiz. Hammasi sog'lom akalar mana. Yurishlariga ham ahamiyat beringlar akalar. Endi biz ochiq oydan akalar bor holatini ko'rsatib beryapmiz. Endi videoda qanaqa ko'rinyapti, lekin bilmadik-ku. Iloji bo'lsa tepasiga kelib ko'rishlarini tavsiya qilamiz akalar. Solishtirib, boshqa joyga solishtirib, narxini o'rganib, boshqa qilib keyin aloqaga chiqing aka. Xudo xohlasa qo'ylarimiz arzon aka. Sizni sabab aka. 3 million 200 ming so'mdan bitta olishadimi, 5 ta olishadimi, hammasini olishadimi? O'zbekiston bo'ylab доставка si bor, hammasini olishadi. Hammasini olishsin. Soni 20 ta. 20 dona. Ha. Sorilarni sovliqlari akalar. Xudo xohlasa qo'y olish maqsadida akalar telefon qiling, xudo xohlasa kelishtirib beriladi. Xudo xohlasa оптом ga ham, donalabga ham bir xil narxda ketaveradigan sovliqlarimiz akalar. Tavsiya qilaveramiz. Aytganingizdek o'sha gap aka. Ha, muammosi yo'q. O'zbekiston bo'ylab hammasini olsa Bir joyga доставка. olsa O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beramiz. Lekin vodiy bo'ylab donaga доставка qilib berasiz lekin. Shunday. 3 million 200 ming so'mdan. Aha. Tavsiya qilaveramiz akalar, qo'ylarimiz sog'lom variantda akalar, tavsiya qilamiz. Maza qilib 3 million 200 ming so'mdan Samarqandgacha доставка si ichida u yog'iga kelishamiz. Kelishamizmi? Ha, kelishamiz. Samarqandgacha доставка si ichida 3 million 200 mingdan. Misol Surxondaryo, Qashqadaryo, Buxoro, Xorazm, Nukus, Qoraqalpoq muammosi yo'q. Доставка qilib beraveramiz. Labzi bor odam telefon qilsa bo'ldi. Ne gap yo'q aka. Tavsiya qilaveramiz. Ha, Mirasaga yurib kelishiladi доставка sini. Narx-navosi Ozgina yordam qilib berishadi, bo'ldi. Narx-navosi, sifat, holat, salomatlik to'g'ri kelsa. Garantiya. Aloqa chiqaverasizlar, akalar, lokatsiya tashlab berishadi, video съёмка qilib berishadi. Sizlarga nima qulaylik keltirilayotgan bo'lsa, hammasini yaratib beriladi, akalar, chiroyli qilib, sababini qilib, aka, qo'ylarimizni chiroyli boqsangiz bo'ldi, akalar. Xudo xohlasa. Soni muhim emas. Maqsad qo'ya olaman, telefon qilsa bo'ldi, ishni bitiramiz. Bo'ldi. Bundan keyin qanaqalardan chiqaramiz, aka? Shuni qo'chqorlari bor. Shuni qo'chqorlardan chiqarib beramiz, akalar. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar, akalar. Mana endi, hurmatli obunachilar, 4-partiyamizga, akalar, puli arzonlardan kambag'alni bo'y qiladigan varianti. Ozgina, sozgina. Soni nechta, aka, endi buni? 9 dona, 3 oylik atrofida qo'zi, bo'y baslari 60 plus. 60 plusda, xudo xohlasa. Yoshligidan qanaqa deysiz? 3 oylik. 3 oylik atrofida. Akalar, tavsiya qilaveramiz, xudo xohlasa. Yem hashakka tushgan a bular? Ha, garantiya. Garantiyalari bor, akalar. Bir hafta garantiyasi bormi, aka? Bor, bir hafta garantiyasi bor. Sog'lik yeb ichishi, xudo xohlasa. Eng qizig'i, aka, bu narxi qancha deymiz? 3 million so'mdan ketdi O'zbekiston Bo'lishi. bo'ylab deymiz, lekin Toshkentga доставка qilib beramiz. Toshkent vodiy bo'ylab Toshkentgacha 3 million so'mdan ketaveradi. 3 million so'mdan ketaveradi. Hammasi qo'chqor varianti. Dona Hammasi aka, qarab qo'chqor. kelishamiz, aka, endi buni. 3 milliondan. Bir dona olsa. 3 million. Оптом ga ham, 3 bir million. donaga ham 3 million so'mdan, akalar. Tavsiya qilaman, Hamma xudo xohlasa. biz mana u partiya, bu partiya, u partiya, bu partiya. Bizga hamma birdek. Qaysi partiya yoqsa ham bir xil narx. Bir xil Ikkita narx. olar ekan deb turib 200 mingdan 100 mingdan 200 ming qo'shtirib olmaymiz. Kelishaversa ishlarni bitkazamiz. Qo'yimiz rosa ham ko'p. Gap yo'q, aka. Xudo To'g'risi xohlasa gap. tavsiya qilaveramiz, akalar. Narx navosi, sifat, sog'lik, salomatlik qolmasa, akalar, pastdan nomerlar aloqa chiqasizlar, video съёмка ham qilib berishadi, lokatsiya tashlab berishadi, xudo xohlasa. Biz bo'lmasa shu yerda o'z съёмка larimizni yakunlaymiz. Keyingi съёмка larda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Barchangizni chorlangizga Xudo barakasini bersin, akalar.